Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum bozor va biznes kanalining qadrli obunachilari. Bugungi videomizda shohona brendi ostida ishlab chiqarilyapti turgan kachelilar haqida bo'ladi. Shularni qo'ldan kelgancha yoritib beramiz. Mana sifatni ko'ringlar. Вообще zo'r. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, manzillari Farg'ona viloyati, Bo'yda tumani, Kamintering qishlog'idan bo'lyapti. Telefon raqamlarini qoldirib qo'yamiz, lokatsiyasini Telegram kanalimizga tashlab qo'yamiz. Kelib ko'rib, hurmatli obunachilar, zakaz berishlaringiz mumkin. Bular hammasi zakaz ketadi. Xudo xolasa mana ketishda olib bitta narxlarni yoritib beraylik dedik. Ishlari juda ham zo'r. Men o'zim ham chapcha shu svarkada temir sohasida sal-pal tushunaman. Lekin ishlarga vobshe zo'r. Ustaga xudo xolasa hammasiga garantiyalar. Garantiyalari bor. Aha, masalan, do'kon chakalarimizga mana bular taxlanadigan variantda ham yasashib berilaveradi ekan. Hammasi taklanadi o'zi. Ha, hammasi taklanadi. Hammasi taklanadi. Hammasi boltga ekanli taklanadi ekan. Qani biz bo'lmasa bir boshdan boshladik. Xo'sh, mashinadan boshlaymiz yoki orqa tomondagidan boshlaymiz? Mashinadan boshlaveramiz. Bo'ldi. Ustaga o'zingiz chiroyli qilib tushuntirib beraverasiz. Xo'p, endi ustaga mana shular eng arzon hozirgi hadovoy kachelalarimiz mana shu bo'lyapti. Hamyon bor, hamyon bor. Do'konchilarga ham olib borib sotishga ham udobniy. Aha. Hamma kachelalarimizda ham endi bu arzon bo'lib nima deydi? Sifatsiz narsa ishlatib qo'yilmagan mana uchganda ham pachimlikni tepalari ham chunki ovozlari yo'q. Yo'q, aha. Mana tushunarli. Xo'sh, mana brend. Ba brend. Shirshoxona, haha. Telegramda, Instagramda, xohlasa kanal ochdik, yangi. Yangi, zo'r. Bular ham taxlanadi dedingiz-a? Ha, taxlanadi. Mana bu tepalari ham quyoshga qarab tepa pastga legirovka bo'ladi. Ha, tepa pastga. Ha, quyoshni. Endi hamma o'zini dadaga qolalariga qaratib, to'g'ri bo'laveradi. Ranglarida farqi yo'q. Xohlagan rangida qilib beraveradi. Yana ham bir boshqacharoq ranglar kerak bo'lsa ham qilib beraveramiz. Siz beraveradi. Shuna, bular hammasi ketadimi bular? Ha, hammasi endi hozir do'konlarga beramiz asosan. Endi bitta vil reklama qilib yuboramiz degan niyatda to'pladik hozir yig'ib. Aha, tushunarli. Ha, bularni o'zi mana do'konlarga o'zi mana qanaqa salafallangan holatda chiqaramiz o'z uyimizdan. Aha, upakovka qilib. Upakovka qilib. Aha. Nimaga aka do'konga borganda sotguncha ham haligi ebitlar haligi nima deydi, shikast yeb bir nima bo'lmaydi. Aha. Tushunarli. Bu nimasi nechilik? Uzunligi. Bu mana bu o'tiradigan sedinasi 1.75 bulari. Bularniki 1.75 a? Bularniki 1.75. Taxtalari ham mana o'zi e'tibor bergan bo'lsangiz, boshqa kechalarga qaraganda sifati ham yaxshi, ham kattaliklari ham boshqa razmerlarda bularniki. Tushunarli. Laklangan hammasi. Parashyut kraskami? Yo'q, parashyut emas. Parashyut emas. Tushunarli. Narxi qanchada endi ustaga buni yopishtirib aytadigan bo'lsak, xalqimiz uchun buni endi endi haligi dastavkasi ichida buncha so'm demaymiz. Bu yerda shu meni qo'limga tegishini hisoblab aytaveraman. Dastavkasini kelishaveramiz, masalan. Alohida pul. Alohida unisini dastavkasi ham bunaqa katta pul bo'lib ketmaydi. Buni endi 2 million 600 ming so'm qilib beraveramiz. 2 million 600 ming so'm shu yerdan olib ketishi. Dastavkasini ham shopir akalar bor, gaplashib, xohlasa jo'natib yuboraveramiz. Ha, bo'lga kasini yetsa hech qancha jay bo'lmaydi. Ha, bo'lga kasini yetsa hech qancha bo'lmaydi. Masalan, do'konchilar oladigan bo'lsa ham bundan ikkita nariga variantlari bor. Ulardan ikkita olsa bir-biriga kiradi. Labon o'zi kichkina ahchamni bo'lib ketaveradi. Qoyil lekin. Bular endi mana ranglari boshqacharoq. Xohlasa mokri, xohlasa unaqa. Mokri, xohlasa karishnoy, xohlasa mana unaqa eng hozir hadovoy mana shu atlas rang ketyapti. Ha. Mis rang aralash. Qalinligi nechi bularda? Bularda qalinlik stenkasi 1.8. 1.8 ha, masalan. Ha, mana bu turbalari 2.1 stenka bo'ladi. 2.1. Aha. Bularda ham misol haligi ko'rsangiz, mana oldidan hali ko'pchilik tikdametlardan narsalar qo'yib tepaga tortiladi. Aha, aha. Bitta mana qulay qilib ishtimasi yo'q. Вообще mana lekin to'lib o'tirilaveradi, vez ko'tarishiga ham xohlasa nimasi yo'q. Aha, tushunarli. Zo'r. Voy, zo'r ekan ishlar haqiqatdan ustaga. Turib-turib ham o'tmoqchi vobshe. O'zi nima deydi? Shu narsani ishlab yurgan bitta ko'rib. Ha, nima bo'ladi? Farqi bo'ladi. Xo'sh, bularimizga to'ramiz yo'q ustaga? Bularga ham to'ramiz, ha. Bu ham o'shandan ekan, ha? Bu ham ha, nariga 2 million 600 ming so'mlik variantidan. Bunisi ham endi hozir bu bulari narigilariga qaraganda razmeri ozgina kattaroq. Bu 85 mana sidinalari. 85, aha. Ha, mana bularda ham mana uchadi. Umuman hali ovoz yo'q.
Mesela oturgende hali ortakça, kaçça, pıçça degen ovozlar bulmaydı. Mazak odamda hali asablar, damolay degen narsa deyin de bu yan. Bunlar hem yeşil takilanadı. Bunlar hem haha. Bunlar diye ama tepesi bana legrofke buladı. Ha, bunlar hem legrofke buladı. Ha, bu yan hemen legrofke buladı. Bir Türk kişi bir malası uğradı kanı onun gibi mi? Türk kişi bir malası uğradı ha. Kiyin mesela odam yotsa yan bir malalı kısılıp koymaydı bunlar da. Şu Bruce 85 kişi yotu uğradı. Bruce 85 ha. Narx qancha ustaga bularda? Bulari 3 million 200 ming so'm. 3 million 200 ming so'mdan xolosa chep-chep kelishamiz-a? Endi hali donaga shunaqa hali optim oladiganlar, masalan, do'konlarga bo'lsa, masalan, jindefinda kelishtirib beramiz. Kelishtirib beriladi. Endi bozora biznesdan chep-chep o'tib berasiz endi. Ha, nima kelishamiz unisi. Aha, kelishlar xolosa. Kelishamiz xolosa. Xo'sh, bular hammasi bir xil ham deya ketsa? Ha, bulari endi yo'q, bu ikkalasi boshqa model. Ha, boshqa model. Ha. Mana o'zingiz ko'rsatsangiz, bularda ham endi ranglari yana ham bir boshqacharoq variant deyilsa, ularni ham qilib berilaveradi. Tushunarli. Xo'sh, keyingilarimiz. Mana eng hadavoy kachillalarimiz, mana bu ham mana hozir ko'p ketadi mana shu ham. Mana bular ham uchganda ovoz yo'q hamma kachillalarimizda ham. Buni ham sidinasi 185. Shu odam yotsa ham bemalol yotadigan varianti bu ham. Mana bunu yollarda ham hali choynak piyolalar qo'yib qo'yadigan joylari bor bularda. Narigi variantimizda ham bor. Ham bor ekan. Ha. Bu choyni qo'yib qo'yib, ichib, ha, mana hozir mana kachillarda ichyapsiz, bu tomon tekis turadi. Hani suv bularni qo'yib sekin. Yo'q, yo'q, suv. Yo'q, shtahlanadi, xudo xolasa. Bular ham taklanadi, ha. Taklanadi. Ha, tahlarda ham. Bo'yni peshaklari bor ekan. Bularimiz narxi qancha ustaka? Ha, bularda ham 3 million 200 ming so'm qilib beraveramiz, aka. Ha, nargi bilan bir xil. Nargi bilan bir xil, ha. 3 million 200 ming so'mdan. Hali birinchi ko'rsatdik, xuddi shularga masalan ikkita oladigan bo'lsa, bir-biriga kirib, hali tahlanadi. Ha, shunaqangi. Ancha ekonom qiladi. Joy ekonom qiladi. Misol hali uzoqlarga, Suzilarga yuklab jo'natamiz. Misol hali kichkina tentovka Suzilarga yuklaymiz asosan. 14 ta kachala sig'adi. Bundan 7 ta misol nariga arzonroq variantidan 7 ta yuklasak, bir-biriga kirishini hisobiga 14 ta ketaveradi. Aha. Shunarlar bilaman svetlari. Buni ham mana mana tepadagi materiallari bizda endi asosan o'zi qishlog'imizda konteyner mahsulotlari kesilganligi uchun konteynerlar darvozasidan chiqadigan ruchkalari bor-ku, baquvvat bo'ladi. Hamma mana shu turbalari, o'sha konteynerdagi ruchkalar. Bular ham baquvvat. Endi bunaqangi kachistovadagi turba yo'q, hozir o'zimizda yangi chiqadigan turbalarda. Vesk ko'tarishlariga ham xudo xolasa. Behijolat. Behijolat. Javoba xudo xolasa mana. Xolasangiz mana mokrisidan bor ekan, xolasangiz Atlas xohlagan svetinda sep berilaveradi. Endi yana ham haligi menga hashamatliroq, zo'rlari kerak deydigan akalarimizga, hali mehnat qadrlaydiganlarga deydi-ku. Bogatilar. Bogatilariga mana bularimiz bor, mana. Aha, tushunarli. Endi bularni haligi nima deydi? Buni yasasam ham o'sha kunimga misol pul topadigan bo'lsam, u bilan ham daromadim bir xil. Prosta buni haligi ketyapti turgan o'zini rasxoti bor, ketganimizga masalan yasaganimizga vaqt ketadi. Qo'l mehnati ko'proq. Qo'l mehnati ko'proq endi bularni. Aha, tushunarli. Endi bunisi ham endi nima deydi? Hali assortimentga yasaveramiz hammasidan ham. Yasab beramiz xudo xolasa. Mana bular ham endi fasonda yasab beraveradi. Xohlagan fasonda yasab beraveramiz. Bu necha bo'lsa? Buni ham endi hozir hamma kachillalarimiz ham hozir mana ko'rsangiz aka bitta shu uchirib qo'ysangiz, o'zi uchib turaveradi. Uni to'xtab qolmaydi ancha munchagacha. Shu tomonlamalariga ham haligi raqobatlasha olamiz kachalachilar bilan. Tushunarli. Ular ham yog'ochdan ishlangan ekan, qo'l qo'ydi. Ha, bulari mana shular yong'oq materialidan ishlangan. Yong'oq. Ha, buni ham yong'oqmi? Yo'q, ular yong'oq emas. Ular sasna. Aha. Tepalariga o'sha. Tushunarli. Yong'oqni qilingan. Xo'y, buni bu sasnani ham mana o'zi yong'oq rangiga moslab keltirilgan buni. Qaldigan hali bu ham yong'oq deb yuborsak ham hali yolg'on bo'lmasin. Sasna, sasna. Tushunarli. O'sha tepasiga nima leksan qo'yilgan? Tepasiga leksan qo'yilgan bulariga. O'sha qalin o'sha birlik leksan. Yuqasidan emas. Tushunarli. Narx qancha endi buni aka? Bulari endi xo'p, 600 dollar beryapmiz bularini. Bunisini. So'mga aytaylik. Xo'p, qancha dedik? Xo'p, bularini aka 600 dollar qilib beryapmiz. 600 dollar. Hurmatli olmoshlar, so'mga ayir valyurasini, chunki kurs o'ynayapti. Hozir so'mga aytib qo'ydigan bo'lsa, ikki kundan to'g'ri kelmay qoladi. To'ppa to'g'ri. Tushunarli. 600 dollarlarga. 600 dollar. Endi bunisi aka mana eng haligi nima deydi? Qo'l mehnatini
ko'proq vaqt olgan kechilamiz bunisi. Bunisi endi misol ko'raverasiz. Bunaqa angisi o'zi hech kimda yo'q. Tushunarli. Haligi erinmasdan, vaqtini o'ylanmasdan yasalgan kechilalarimiz endi bular. Aha, tushunarli. Mana o'rtadagi mana bu sidina osilib turgan narsalarni ham ko'ryapsiz. Mana o'zi niyavishniligi bilinib turibdi. Shunga ovozlari yo'q. Shunga qilingandek? Ha. Tushunarli. Bunimizni narxi qancha ustaga? Bunisi 700 dollar ekan. 700 dollar. Uji bu zakaz sotilgan. Ha, bu ketadi, ha? Ha, bu ketadi. Ketgan bu. Bunga unga qaraganda ham ko'proq mehnat qilingan ekan. Ha, bu narigiga qaraganda ancha ko'p mehnat qilingan. Mana bu narsasi endi hali rushnoy qo'lda yasalganda endi. Tushunarli mana. Bu haligi yog'och zinalarda haligi roverda chiqadigan haligi birinchi oldiga qo'yib qo'yadigan haligi toychasi bo'ladi-ku. Shunaqani nimasi modelidan qilingan. Tushunarli. 600 dollar, 700 dollar. Bular ham yechilib taklanadi hammasi. Taklanadi. Ha, ha. Mana tepadagi shu ikkita xorisini boltiklari bor orqasida. Bular ham o'sha kantiner. Ha, bular ham hammasi kantiner mahsulotlari. Shubha qotaganda. Nechi bu? Yotsa bo'laveradi 185 mi? 185 bu ham. 185. Agarda shuni uzunroq 2 metr qilib beringsa ham qilib beraveradi. Ha, kelishilgan gaplashaveramiz. Kelishilgan narxda. Ha, ha. Endi aka mana hozir mana shularni misol endi qimmat bulari deydiganlarga bunisi bor mana. Yana ham haligi o'zi narigi bilan hashamati ham bor xolroq. Prosta sal razmeri mana bu narsalarda kichikroq. Kichikroq. Ha, ha. Demak, mana lekin uni bo'ylari, gabaritlari bir xil lekin ancha. Aha, tushunarli. Buni ham sidinasi 185. O'sha modelda bitta bu ham miniroq turadi endi. Arzonroq turadi. Ha, arzonroq turadi. Bunimizni narxi qancha ustaga? Bunisini 500 dollar deyapti. 500 dollar. Ha, burchakdagi ham shundanmi? Ha, burchakdagi ham ko'rsatib qo'yaverasiz. Bu ham o'shani mana shu bilan sheriga. Sotuvda bormi bundan? Sotuvda bor bulardan. Nima telefon qilsa, narx kelishlar bo'lsa, xohlasan. Jo'natib berishaveradi ekan mana. Hurmatli obunachilar, mana ustakamiz ishlarini ko'rdinglar. Nihoyatda zo'r. To'lovlar qanaqa bo'ladi ustaga? To'lovlar naqd. Naqd bo'lgan. Naqa firma emas. Yo'q, firma emas. Kartada tashlab bersa bo'laveradi. Kartaga tashlab bersa bo'laveradi. Bo'laveradi, tushunarli. Mana hurmatli obunachilar, qo'ldan kelgancha yoritib berdik. Ustakalarimiz ish вообще cho'tki zo'r ekan, garantiyalari bor ekan. Aloqaga chiqaverasizlar, manzilni yana bir marta eslatib o'tamiz. Farg'ona viloyati, Bo'yda tumani, Kamintering qishlog'idan bo'lyapti. E'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat. Videomiz oxirida bitta like bosib o'tsangiz, kanalimizni rivojlantiring.